Mahsulotlarimizni bittadan aytaman, sizlar sanab turinglar. Bolajonlarimiz uchun кофточка, oyoqlari ochiq hamda oyoqlari yopiq bo'lgan shtonlari, shapkasi, kindik uchun повязка, bu yoqda bo'lsa so'lechasi va перчатка si. Shu yettitalik набор imiz bor yo'g'i 25 ming so'mdan aksiyamizda. Agar bularni donalab hisoblasak, donasi 3,5 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarimiz uchun komplektlarimizni, yettitalik komplektlarimizni 25 ming so'mdan aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Komplektimiz ichidagi mahsulotlarimizni bittalab ko'rishingiz mumkin. Sifati juda ham yaxshi, yuvib yuvib maza qilib ketirasizlar. Aynan qish mavsumi uchun mo'ljallangan, ichlari начёс li. Ranglariga keladigan bo'lsak, to'rt xil, размер lari 0 oylikdan boshlab 3 oylikgacha bo'lgan bolajonlarimizga to'g'ri keladi. Shu sochlarimizni aksiyasida ulgurmay qolganlar juda ham ko'p. Shuning uchun yana sizlarga aksiyaga 37 ming so'mdan sochlarimizni Xitoy qo'ydik. mahsuloti bo'lgan sochuvlarimizni aksiyamizda 37 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. O'g'il hamda qiz farzandlarimiz uchun ranglaridan bor. Sochuvlarimiz suvni teshmadi, badanga ranglari chiqib ketmaydi. Uzoq yil sizlarga xizmat qiladi. Bolajonlarimiz 2-3 yoshlilardan boshlab 8-9 yoshlilargacha bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Sochuvlarimizni капюшон lari bor, oldilarida shunaqa knopkalari ham bor. Yettitalik набор imiz va bani sochuvlarimizni aksiyamizda 8, 9, 10 noyabr kunlari barcha 11 ta filialimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.